dostlar, bugün bana 16. noyabr avtobusumuzda ikincisi bana nasip olsa çıkadı. Bundan taşkarı bana erta indirler ya. Ertalarda bana bu avtobuslarımız çıkadı. Bana numarı 307. 307 bilen 403 çıkadı nasip olsa erta ya. Aziz vatandaşlar, bana bugün 16. noyabrga mana davlatimiz tomonidan qo'yilgan Uztranslans kompaniyasi avtobusi kirib keldi. Mana hozir 1:30 soatgacha chiqib ketiladi. Bugungi sana 16. noyabr. Kimda agar bilet kerak bo'lsa, ekranga raqamlarimizni qo'yamiz, telefon qilaverasizlar. Telefon raqamlarimiz 8965 212 9880. Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Bugün 16 noyabr, davlatimiz tomonidan qo'yilgan avtobusimiz nasib bo'lsa hozir yo'lga chiqib ketadi. 19:00 da chiqadi. Mana avtobusning ichki holatlarini ko'rsatib qo'yamiz. Mana Uztranslans davlatimiz tomonidan qo'yilgan. Mana hozir ichki holatlarini ko'rsatib qo'yamiz. Assalomu alaykum. Shopir aka, yaxshimisiz, tinchmisiz? Yaxshimisiz, rahmat. Nasib bo'lsa bugun xizmatga. Xudo xolasa Toshkentga. Ha. Qancha ketib boramiz? Xudo 2,5 sutkada boramiz. Ha, mayli, mayli. Aytganlar kezin shamol taydan o'tib tursin. Mana avtobuslarimizning ichki holati mana ko'rsatib qo'yamiz. Bugungi chislo 16 noyabr. Birinchi reysga qo'yilgan avtobuslarimiz. Mana hozir holday tomonini ko'rsatib qo'yamiz. Mana bu yerda mana pechkalari bor, konditsionerlari bor, ishlaydi. Hozir o'chirib qo'yilgan ekan har bitta sidinada. Mana bunday zaryadka, telefonni zaryadka qilib ketish imkoniyati bor. O'chirib qo'yibsizlarmi deyman, zaryadka qiladiganini. Mana bu yoqda mana video kamerasi bor. Monitori bor. Tualeti, issiq suv, sovuq suv bor. Mana oldida deb monitorimiz bor. Ismim Jahongir, mana ko'rsatib qo'yaman. Ekranga raqamlarimizni qo'yamiz. Qo'ng'iroq qilaverasizlar. Telefon raqamlarimiz 65 212 9884. Uzoq yaqindan keladigan akukalar: Belgorod, Sankt-Peterburg, Vladimirsk oblasti, Lipetsk. O'zbekiston yo'liga ketishga Luxovetsa, Penza, Samara, Orenburg. Shu MP5 yo'lidagilar bemalol mana ekranga raqamimizni qo'yamiz, telefon qilaverasizlar. WhatsApp orqali gaplashib bilet bron qilsalaringiz, vodiytellarga mesta polojeniya tayyorlab berasizlar, yo'ldan olib ketadi.